Assalomu alaykum do'stlarim, siz Tezkor MMA Hayot YouTube kanalidasiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tezkor chiqayotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Videoni boshladik. Pablo Costa: Chimaev men uchun ideal raqib, u bilan Abu Dabida jang qilish ajoyib bo'lardi, deya aytib o'tdi. U eski Kostani yana qaytara oladi. U meni agressiyamni qaytaradi. U aqldan ozgan odamga o'xshaydi. Bu shubhasiz. Shu sababdan bu juda qiziq jang bo'ladi. Menga xabar qilishlaricha Hamzat Yevropaga ham AQShga ham bora olmaydi. Sanksiyalar sabab. Shu sababdan Abu Dabi biz uchun mos joy, dedi Costa. Do'stlar, nima deb o'ylaysiz do'stlar? Avval bo'lish kerak edi, ammo bu jang bo'lmagan edi. Endi esa Costa va Chimaev jangi. Qanday qaraysiz? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi esa Avstraliyalik UFC jangchisi Robert Duker ikkita vazn toifasidagi UFC chempioni irlandiyalik aralashuvchi kurash ustasi Conor McGregorga haqida fikr bildirdi. Muammo shundaki, uzoq tanaffusdan keyin jang qilganingda jarohat olish xavfi yuqori bo'ladi. Conorning bir necha yillardan beri ilk bor jang qilishini hisobga olsak, uning jarohat olishi 100%ga teng. Conor jang qilishni shart emas. U nima uchun bunday qilayotganini tushunmayapman. U allaqachon aql bovar qilmaydigan darajada boyga aylandi. Jang qilish uchun o'zingni butunlay sportga bag'ishlashing kerak. Conor buni juda yaxshi biladi, dedi Robert Whittaker. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Conor McGregor endi qaytadimi yoki yo'q? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi esa asosiy xabarlarga yetib keldik. UFC rahbari Dana White liganing ikki vazn toifasidagi sobiq chempioni Conor McGregorning qaytishi haqida gapirdi. Yana shu tema. Conor iyul oyida 36 yoshga to'ladi. Uning puli ko'p. Ehtimol u endi umuman jang qilmas kerak. Balandlikka chiqib ulgurgan yigitlar haqida gap ketganda, bunga ishonib bo'lmaydi. Katta ehtimol bilan Conor boshqa jang qilmaydi, deb aytib o'tdi Dana White. Ma'lumot uchun, irlandiyalik MMA jangchisi Conor McGregor 29 iyun kuni UFC 203 turnir doirasida amerikalik Michael Chandler bilan jang qilish kerak edi. Biroq jarohat tufayli mazkur jang noma'lum muddatga kechiktirildi. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Afsuski, endi boshqa Conor McGregorni oktagonda ko'rmaymiz. O'z fikringizni yozib qoldiring do'stlar. Conor McGregorning muxlislari bormi? Kommentda yozib qoldiramiz.